Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana bugun Mirzacho'l moshin bozorida mashinalarning narxlari, obzorlari hammasini batafsil batafsil tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Sizlarga manfaatli va foydali bo'ladi degan umiddamiz. Qani ketdik. Bo'ldi. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, mashina sizdanmi? Ha, bizdan aka. Bir chiroyli qilib reklama qilib o'tkazsak, mashinani turi, yoqilg'i turi, kilometrlar hammasi haqida batafsil ma'lumot berib o'tketishingizni so'raymiz. Bo'ladi, xo'p. Birinchi sedanimizdan boshlasak. Bu bizda Changan UNI-V modeli bo'ladi. Sport pozitsiyasi bizda. Buning narxi 319 million 900 dan boshlanadi. Mashinamizda 1.5 turbina motor jihozlangan. Motorni ustunlik taraflari Volkswagen bilan совместно ishlab chiqarilgan va Guinness rekordiga kirgan, даже нагрузка ko'tarish bo'yicha bu mashina. Главный si расход. Расход 6.2 litr benzin yoqadi. 6.2 litr. 6.2. Voy, juda zo'r. И zo'r tomoni yana kaprizli motor emas, benzin tanlamaydi. Mashinamizni hozir bizda to'lov turlari, variantlar har xil. Naqd, kredit, рассрочка, lizing deysizmi, hammasi bor. И buni siz xohlasangiz 5% o'zini pulini 5 yilgacha bo'lib to'lashingiz imkoniyati bor hozirda. 5 yilgacha. 5 yilgacha o'zini pulini bo'lib to'laysiz. Qanday Mashinamiz yana yengilliklar bormi boshqa to'lov tizim bo'yicha? To'lov tizim bo'yicha boshlang'ich hattoki 15% bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Hech qanaqa ish haqi, to'nida bo'lsa ham ilojini qilib beramiz. Summasini aytib keta olasizmi? 319 million 900 tam narxi mashinani. Так, ikkinchi avtomashinamiz. Bu yoqda bizda Changan crossoveri CS55 Plus modeli. Bu bizda Dores modeli. Hozir bunda 2026 restyling variantlari chiqqan. Mana hozir olib qo'yishingiz mumkin, rasmlari ham bor. Mashinamizni tan narxi bizda 289 million 900 dan boshlanadi, 340 milliongacha. 340 milliongacha. 300 dan 340 milliongacha. Eng full varianti qancha buni? 340 million. 340 million. Mashinamizda ham 1.5 turbina motor jihozlangan. 6.5 ta benzin yoqadi yuzga. И главный si bunda ot kuchi ko'proq. Bunda 192 ta ot kuchi bor. Klirens ancha baland, 20 santimetr yerdan yo'l tanlamaydi. Уже bunda o'sha tog'dan chiqish, tog'ga tushish shunaqa funksiyalari ham bor. Mashinamizni assistentlardan mashinamiz ko'chadagi radarlargacha o'qiydi, polosiyalarda o'qiydi. Bunda ham o'sha to'lov turlari, naqd, kredit, рассрочка, lizing hamma varianti bor. O'zini pulini 2 yilgacha 5% bo'lib to'lash imkoniyati mavjud. Boshlang'ich summasini aytib keta olasizmi? So'm. Ko'rinishi So'mda bor. Xohlasangiz 90 milliondan, xohlasangiz 65 million bilan chiqarib beramiz mashinani. O'sha Foizi qanaqa buni? Tabii. Foizi bormi? Foizi xohlasangiz foizli variantlari ham bor, xohlasangiz 5% varianti ham bor. Foizi maksimum 15% gacha bo'ladi. Necha yildan necha yilgacha beriladi aka buni? 5 yilgacha xudo xohlasa chiqarib beramiz. Voy, juda zo'r. Mana ko'rishlaringiz mumkin, hurmatli obunachilar, inomarka so'ragan akalarimiz uchun juda zo'r narxlarda qilib beryapti akalar. Bemalol chiqasizlar, akalarimiz nomerlarini qoldiramiz. Navbatdagi avtomashinamiz. Bu yoqda bizda Chery Arrizo mashinamiz. Chery Arrizo 6 Pro. 6 Pro. Bu bizdagi 3-pozitsiyasi 280 millionlik pozitsiyasi bizda. Buning narxi 240 milliondan boshlanadi. 240 million so'm. Bunda ham o'zini pulini 5% 5 yilgacha bo'lib to'lash imkoniyatlari mavjud. Bularda birinchi pozitsiyada 1.5 атмосферный motor bo'ladi. Bemalol metan qo'ysangiz bo'ladi. Ikkinchi, uchinchi pozitsiyasida уже турбированный motor va ot kuchi ko'proq bo'ladi, tortishlari ham yaxshi. Shahar ichiga 7-8 tagina benzin yoqadi. И bu ham 7-8 tagacha. Benzin tanlamaydi, немецкий motor buniki ham. Betan propan qo'ysa bo'ladimi bunga? Endi aka biznikilar samolyotga ham qo'yib beryapti. Shunday, shunday. Shunday. Gibrid bo'lsa bo'ldi deydi, nima deydi? Shunday. MPI bo'lsa bo'ldi. Shunday, shunday. Bunda ham o'sha naqd, kredit, рассрочка 5% variantlari bor. Boshiga 60 million bilan ham mashina olib chiqib ketsangiz Necha bo'ladi. yildan necha yilgacha bo'lib to'lash imkoni bor? 50% Obunachilarimiz. bersangiz 5 yilgacha 5% beramiz. Va gap yo'q. Rahmat. Ismingiz nima edi aka? Ismim Azizbek aka. Azizbek aka, sog'lik, salomatlik aka. Xudo xohlasa bizni obunachilar juda aktiv. Sizga telefon qiladi degan umiddamiz. Bo'ldi aka, siz nomingizdan Rahmat. kelsa, скидка bonuslar qilib beramiz. Rahmat akajon. Sog'lik, salomatlik aka. Kimga inomarka kerak bo'lsa bemalol chiqasizlar. Juda chiroyli narxlarni ko'rdilaringiz. Zo'r narxlarda qilib beradi. Azizbek akamizga bemalol chiqishingiz mumkin. Instagramda ham juda aktiv akalar. Rahmat akalar.